Bu imanimiz bizni yalga aytishni to'sayanmayotidi. Bu imanimiz bizni boshqalarning haqqini yeverishni to'sayanmayotidi. Nima deb Allohni tunishga kirishimiz deb o'ylab qarashinglar mumkin. Va yoki nima deb bu Allohni tunish darsini boshlashni o'ylashib qoldik deb o'ylab qarashinglar mumkin. Biz Allohni tunigan vaqtimizda Allohni yaxshi ko'ramiz. Biz dahi Allohni yaxshi ko'ramiz deymiz. Allohni tunimaydi qanday yaxshi ko'ramiz? Hammalar hoş geldinglar, salomat turibsizlar. Allohning rahmati bilan suhbatimizni qayta boshlagan bo'ldik. Biz o'tgan yildan boshlab suhbat qilib kelayotgan, lekin may yili inshaalloh bir texmi kengriroq suhbat qilib chiqib, issiqlab talab chiqsak, choy ichgach paranlasha oladigan, ayrim birsimizning dardini anglay oladigan bir yerga kuch niyati bilan suhbatimizni to'xtatib lekin ma'lum sabablar tufayli uni qilolmay qoldik. Shunga qarindoshlarimizning talablari kelaverdi. Bizning bu sizlarni sig'indik, kurashimiz keldi. Shuning uchun kichik olsa-mu, gerçi bazı kunlarda patmay qalsaqmı, söhbetimizni davomlashtiraylik. Agar biz bunga loyiq bo'lsak, bu yerga patmay qolib qalsaq, Alloh taolo bizga yana texmi cho'ng, xuddi biz umid qilgandek choy-pay ichib, o'zaro yoshlar bilan suhbatlasha oladigan, ba'zi damlash kunlarida halol uyullar bilan ruhimizni dam oldirib oladigan, hatto ba'zi aqlimizning o'zi qo'ygan kitob o'qiydigan, choyxonalar bo'lgan bunday yerlarni qilishni Alloh taolo bizga inshaalloh nasib qiladi. Bu şeyge hakikaten sığmığıdek bulup şunun layık bolsak. Adette balımı anısının kuskuda yuğunap patmağa vaxtına çıkıdı o. Teximi çoğun dünyaya çıkıdı o. Şunun okşaş. İnşallah bizge teximi bu şeyin kadrini bilip, şunu layıklaşsak, tuluq paydalansak Allah Teala teximi bizge yaxşını biridi. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim degandek la in şekertum la azidennekum. Eğer sizler şükür kılsanlar, kadriga yetsanlar, nimetini bilsanlar, teximi köpeytip birme deydi. Bunda olsa qarindoshlar, biz inşallah bundan keyin Asmaul Husna dersimizni boshlaymiz. Asmaul Husna degan qandaq dars desanglar, Asmaul Husna Allohni tunish darsi. Asmaul Husnaning ma'nosi Allohning go'zal ism va sifatlari degan gap. Ya'ni biz Allohning go'zal ismlari orqali Allohni tunuymiz. Biz masalan birasini nima orqali tunuymiz? Masalan bir shaxsni nima orqali tunuymiz? Birinchidan qilgan ish orqali tunuymiz. Masalan, hammanglar hozir Ronaldoni tunuysizlar. Nima orqali tunuysizlar? Tepgan to'pi orqali tunuysizlar. Elon Muskni tunuysizlar. Nima orqali tunuysizlar? Yasagan mashinasi, shunga o'xshagan narsalar orqali tunuysizlar. Ya'ni qilgan ish orqali. Yana birisi uning sifati orqali tunuymiz. Ya'ni Mao palani, bu palaning balasi, uning menda diplomi va menda alohidligi va deb biz tunishtirsa tunuymiz. Ya'ni bizning tunish yo'limiz ikki xil bo'ladi. Birisi qilgan ishi orqali tunuymiz. Hatta kömesek mi, kılga iş arkalık bir adamın tunuğul oldu. Mesela desek, ma öyünü birisi yasıde değil hazır. Güzel yasagan bolsa, qarab turib, mani bir muşu bizekçi ustam yasaptı. Bu bizekçi ustam naiti işini puxtu qildi ekan deymiz, kılga işi qarab. Eğer işlerini çapak, yaxshi qilmagan bo'lsin deymiz, bunu bir bizekçi davagan birisi qipti deymiz. Yani bu işlerine puxtu emasken deymiz. Yani biz başqalarni qilgan iş arkalık turuymiz. Del şunun o'xshash Allah'ını mı muş iki xil yoldan tunuymiz. Birisi Allah'ның eserleri arkalık tunuymiz. Yani kainat bir Allah'ның eseri. Biz insanlar bir Allah'ның eseri. Biz biladigan ve bilmeydigan, naiti çoğun boğan, naiti kiçik boğan, qarasak aql almaydigan canlıqlar, kainatlar, hemmisi Allah'ның eseri. Asli bir adamda sağlam bir aql bolsa, muşu Allah'ның eseri arkalık mı Allah'ını tunuyalaydı. Aqllisi bir mesela kompüter desek, veya telefon desek, hemimiz jobisini tunuymiz. Qaysimiz kurashib baqdik, hech qaysimiz kurashmadik. Hatta ko'pinchamiz uningki hayotigacha bilishimiz mumkin. Nima uchun? Qilgan ishi sababli. Agar bizda sog'lom aql bo'lsa, bizni hayron qoldirgudek, surishti qilishga bizni majburligidek dunyo asarlar bilan to'lgan. Quyoshmi bir agar bizningki aqlimizni ulpat, ya'ni kunib qilish tusvamisa, quyosh deyli, havo deyli, badanimizdagi a'zo deyli, hammasi asli bir hayron qilishga tegishli asarlar. Bedenimiz desek, bedenimizdeki bütün tumurlar yer şarını ne çıkıtım oylangılı yitido deydi. Kim kıldı bunu? Bu acayip bir eser bu. Bir maşin qalab hayran qalamiz, telefon qalab hayran qalamiz. Bizning ko'zimizda doim bo'lganlik uchun, har vaqt bo'lganlik uchun biz kunib ketdik. O'ylanmaydigan bo'lib ketdik. Masalan, tuxum desek, asli bu mo'jiza. Kimning asiri bu? Vaqtimda agar o'ylansak, bu ko'zimizdagi ulpat perdesini, bu kunib qilish perdesini yitirsak, onundumu Allah'ın nurgulgan mevcizini, nurgulgan kudretini görebiliriz. Mesela adeta doktorxonada kasallab qolib, şu kuvvet okul sağıllarda
deydi bir doktor. Mush quvvat okulisida bir tuxumning quvvati yo'q deydi. Quvvat bor. Odamni tutib turdi, lekin bir tuxumda bor quvvat yo'q deydi. Nurg'un texnikalar bilan, nurg'un ilmlardan suvib eringan, qimmat pulga silinadigan bu okulda bir tuxumda bor quvvat yo'q deydi. Xo'sh, unda o quvvat nereden keldi? O tuxum nereden keldi? Toxudan keldi. Nurg'unlagan bilim insonlari, olimlar tadqiq qilib bir quvvat ukili deb uni yasagan narsada bir tuxumda bor quvvat bo'lmasa, bu aqlsiz toxudan chiqqan tuxumda o quvvatlar bo'lsa, bu yerda bir savol qo'yish tegishli emasmi? Buni tuxa hargiz maydonga keltirolmaydi. Agar ash quvvat ukulisini maydonga keltirganlar professor bo'lsa, biz to'xog'ima bir professor yoki qattiq olim degan unvonni bilishimiz kerak. Chunki to'xo chiqadi. Bunga aql unamdi, unamaydi. Demak, buningga o'xshagan koinotda Allohning asarlari, ya'ni bizga Allohning buyukligini, Allohning qudratini ko'rsatadigan asarlar nihoyat ko'p. Biz bu orqaliqmi agar aqlimizni ishlatsak, dunyolaymiz. Lekin Alloh taolo bizga rahmat qilib, "Ma dunyoni butun asarlar bilan to'ldirdim. Mushu asarlar bilan Allohni tunuvanglar" deb bizni qo'yib qo'ymasdan bizga payg'ambar avatdi. Payg'ambar avatib uningga kitob tushirdi. U kitobda o'zining sifatlarini bayon qildi. Hadisda o'zining sifatlarini bayon qildi. Biz endi tirik asarlar bilan Allohning sifatlarini bir yerga kelgan vaqtimizda Alloh bizga haqiqiy haqqal yaqin, osh aniq shaklda biz Allohni tuniyalaymiz agar shuningga tirishsak, aqlimizni ishlatsak. Inshaalloh biz bu darslarimizda o'sha Asmaul Husnani bo'ylab va shuning bilan birga shu Allohning asrlaridagi Allohning qudratini bilganimiz bo'yicha birlashtirib Allohni tunishga tirishimiz. Endi nima deb Allohni tunishga tirishimiz deb o'ylab qolishinglar mumkin. Va yoki nima deb bu Allohni tunish darsini boshlashni o'ylashib qoldik deb o'ylab qolishinglar mumkin. Hammamiz o'zimizni mu'min deymiz-ku, Allohga ishondik deymiz-ku. Birisiga ishonish uchun oldin nima bo'lish kerak? Uni tunishimiz kerak. Biz tunumay turib ishonganligimiz uchun biz haqiqiy iymonning lazzatini tatamayotimiz, sifatlik musulmon bo'lolmayotimiz. Chunki biz Qur'onda Alloh sifatlagan haqiqiy tegida Allohni tunishayotgan, uning shoxlari osmonga taqashgan, ya'ni to'liq ishonchga to'lgan, har vaqt mübrib turadigan bunda iymonga erishamiz. Sabab bay degandek Allohni tunimaganligimiz uchun. Hozir hammamiz Allohga ishonamiz deymiz. Bo'lsam Allohni tushunmayman. Alloh qanday Alloh desam, qaysimiz qanchalik tushunib olaymiz? Allohni qanchalik bilamiz? Afsuski, biz bilamiz degan kishilarni bilganchalik Allohni bilmaymiz. Shunga Allohni bilish, ya'ni Asmaul Husna bu iymonning sharti. Biz haqiqiy shaklda Allohni bilib iymon etgan vaqtimizda Alloh taolo Qur'on Karimda bizga xabar bergan haqiqiy o'lchamlik iymonni o'zimizda hosil qila olamiz. Alloh taolo haqiqiy o'lchamlik iymonni Qur'on Karimda nim deb sifatlagan? Alam tara kayfa daraballohu masalan kalima tayyiba ka shajaratin tayyibatin asluha thabit va far'uha fis sama' deydi. Alloh taolo iymonni tushundirib, ya'ni haqiqiy o'zi qabul qiladigan, haqiqiy sifatlik o'lchamlik bizni mu'min qiladigan iymonni tushundirib, Allohning iymonga mandaq bir misol ko'rsatganligini ko'rmadingmi ey Muhammad va Muhammadningki ummatlari? Iymon, ya'ni kalima tayyiba bo'lgan iymon sap pak bo'lgan bir daraxtga o'xshaydi. O daraxtning yiltizi mustahkam, ya'ni daraxtning yiltizi mustahkam va far'uha fis sama'. Onun shoxlari osmonga taqashgan. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni robbiha. O har vaqt meva berib turadi. Va yadribullohu al-amsala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Vaznasat ilishinglar uchun Alloh taolo kishilarga iymonni mana shunday misol keltiradi deydi. Endi bir daraxtni ko'z oldimizga keltiraylik. Yiltizi pek mustahkam, usti osmonga taqashgan, davomli meva berib turadi. Iymon dal shunga o'xshaydi. Endi o'zimizning iymoniga bir qarab boqaylik. Bu imanın yiltizi nima desanglar, imanning yiltizi Allohni tunish. Tegida Allohni tunish yatmagan iman yiltizsiz daraxtga o'xshaydi. Yiltizsiz daraxt shamolga bardoshlik bera olamdi? Berolmaydi. Bugun kunimizda bizning imonimiz atrofimizdagi dinsizlik shavqinlariga, bizning imonimizni yondiradigan vositalarga bardoshlik beryapti? Berolmayapti. Kundan kunga imonimiz qanday qilyapti? Suslashyapti. Buning sababi nima? Bizning imonimizning yiltizi yo'q. Yani imanımızın aslında Allah'ını tunuşun ibaret bir yıldız yok. Yıldız yok derek şamalga berdaşlık bilemegендek bu Allah'ın tunuşun ibaret yıldız tapmagan iman dinsizlik şavkullarga berdaşlık bilemeydi. Ondan keyin yıldızı yok derek üsemdi. Ösmeydi. Jim turdi. Hatta to'xtamay qurib qoladi. Xuddi bizning imonimiz hozir to'g'ansiz suv tashqanga o'xshash. Bugungi kunimizda bizning imonimiz o'sash emas, chekinyapti. Nimishqa? Yıldız yok. Yıldız yok daraxt mübremdi asla. Demek bugün günümüzde
biz o'zimizni mo'min deymiz. Lekin bu iymonimiz bizni yolg'on aytishdan to'sayanmayotidi. Bu iymonimiz bizni boshqalarning haqqini yeverishdan to'sayanmayotidi. Bu iymonimiz bizni harom ishlarni qilishdan, harom narsalarni ko'rishdan, harom savdodan, har xil harom ishlardan to'sayanmayotidi. Masalan, ba'zi yoshlarni anglaymiz. Men mushu ba'zi ishlarning harom ekanligini bilaman, lekin o'zimni to'xtamayman, o'zimni to'sayanmayman deydi. Shundaqlar ba'zilar deydi, "Maishning men farz ekanligini bilaman, lekin men uni qilolmayapman" deydi. Sabab nima? Yiltiz yo'q iymonimizniki. Ya'ni yetigida Allohni tunish yetmagan. Xuddi yiltisiz daraxt meva bermaganga o'xshash, bu yiltisiz iymon bizga Allohning buyrug'ini ijro qilish, Alloh cheklagan ishlarni yeyishdan iborat bu mevalarni bizga bermayapti. Shunga birinchisi bu Asmaul Husna, Allohni tunish ilmi iymonimizningki sharti. Ya'ni haqiqiy o'lchamlik iymonimizningki sharti. Ikkinchisi qarindoshlar, Asmaul Husna, ya'ni Allohni tunish darsi bizni amal ibodatda aktivlik o'ndaydi. Ya'ni Allohni biz haqiqiy tunigan vaqtimizda Alloh buyurg'ashdan biz asla boshlatmaymiz. Ya'ni Alloh buyurg'ash bizga egri kelmaydi. Masalan deylik hozir bir odam kirib aslida bir ishga buyursa, "To'maydi qadam, siz qilmaysizlar o'shni." Deb qilaman, men tunmasam deysizlar. Endi u odamning sizlar sizlarningki bir boshliq, yangidan kelgan boshliqinglar ekanligini bildinglar. Qanaqa qilsizlar? "Voy, kechiring, men sizni tunmabdimman" deb undan kechirim so'rab darhol qilsizlar. Tunmagan vaqt qanday qilinglar? Qilmaysizlar. Shundaqla sizlarni ufqanglar ishga bo'lsalar qilmaysizlar. Nimishqa? Mendan kichik bu. Ammo akanglar ishga bo'lsa qilishingiz mumkin. Ammo akanglar buyurgan ishga qilmasanglar, akanglar buyurgan ishni shu ishni dadanglar buyursa qilasizlar. Nimishqa? Ha, dadam mendan cho'ng deb bilasizlar. Dadanglar buyurgan ishni qilmaydigan bir ish bo'lib qolsa, masalan, uni sizlar cho'ng bo'ladigan birisi buyursa, uni qilsizlar. Masalan, deylik hozir ba'zi ish ig'ir keldi. Ammo sizlarga u cho'ng bir odamdan kelsa u buyruq, uni darhol qilsizlar. Sizlar yaxshi ko'radigan bir, havas qiladigan birisidan kelsa shu. Hatto ig'ir bo'lsa-mu, uni sharaf bilib qilsizlar. Ko'pincha bolalar to'p qiziqdi shundami? Ronaldo deb cho'ng bo'ladi. Ronaldo hozir men falan yerda mushaga piyoda qilinglar yo yugurib qilinglar desa, hammanglar yugurib borasizlar hozir. Japalik bo'lsin, asrab bo'lsin. Nimishqa? U Ronaldo. Sizlar havas qiladigan birisi atdiganda qopab, "Kel, to'p mashq qilamiz" desa, darhol qopsizlar. Ammo Alloh atdiganda bavlat namoz o'qinglar desa, qopolmaymiz. Nimishqa? Allohni tunmaymiz. Va yoki tunishimiz yetarli emas. Tunishimiz bo'sh. Shunga Allohni tunish bizni amal ibodatda aktiv qiladi. Masalan, payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom ko'p ibodat qiladi. Sahobalar hayron qilib, "Ey Rasululloh, sizning ilgirki va keyingi gunohlar afv qilingan tursa, ajoyib ibodat qilib, biz sizga o'xshash ibodat qilamiz" degan vaqtda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom degan, "In atqakum va a'lamukum billah ana." Allohni eng yaxshi bildigan va taqvoliqlar men degan. Ya'ni payg'ambarimiz o'zining taqvoliqiga sababni nima qilib ko'rsatdi? Allohni eng yaxshi bildiganlar men dedi. Rasululloh Allohni yaxshi bilgandan keyin Allohning degan buyruqlari Rasululloh qilch eg'ir kelmaydi. Tapini ishib ketsimi? Masalan, ba'zi odamlar pul tepishda putini chak ketsimi, puti ishib ketsimi, pul tepish qanaqa qilaydi? Bardosh qilib beraydi. Nimishqa? Pulni tunuydi, pulni biladi. Ammo Allohga buyurgan ishchi anda qilmaymiz. Nimishqa? Bu bizning Allohni tunishimizning tubanlik. Demak, amal ibodatda aktiv qilish, taqvodorlikqa yukseltirishninki eng muhim omillardan birisi Allohni tunish. Masalan, payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bir kun ise qabristonlikning orasida ketib qolgan vaqtda qabrning boshida qattiq yig'layotgan bir ayolni ko'rdi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom ayolga "Ittaqillah wasbiri", Allohdan qo'rqing, sabr qiling dedi. Chunki ayol qattiq o'zini yaqinlarini yirtib o'shunda yig'lab ketgan. Bu ayol payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga "Ilayka anni fa innaka lam tusib bi musibati", ishingni qil. Chunki menga kelgan musibat senga kelmadi degan. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom gap qilmay yo'lga ravon bo'lgan. Sahobalar "Tunmadingizmi?" degan vaqtda "Yo'q, tunmadim" degan. U Rasululloh degan vaqtda u ayol darhol o'rnidan qopib Rasulullohdan qashqirib, "Ey Rasululloh, kechirsizlar. Men sizlarni tunmabdim-a" degan. Demak, ma ayol 5ta sabr qilolmadi shundaqo. Keyin Rasululloh ekanligini bilib sabr qildi. Demak, tunidi. Shunga o'xshagan biz Allohning buyruqlarini bizniki ijro qilmasligimiz, Allohning tunmaganligimiz. Üçüncüsü Allohni tunish, ya'ni Allohning go'zal ismlari bilan tunishib chiqish bizni haqiqiy Allohga tavakkul qildiradi. Biz ko'pinchamiz bir mo'min Allohga tavakkul qilish kerak deymiz. Shundaqla biz Allohga tavakkul qildik deymiz. Ammo bizning Allohga tavakkul qilishimiz haqiqiy tavakkul qilish emas. Ba'zi xato tushunilgan tavakkul, ya'ni hech qanday sabab qilmay, men Allohga tavakkul qildim deydigan tavakkul. Yana ba'zi bo'lsa, chuqum men munda qilgandan keyin munda bo'lish kerak. Men munda qilgandan keyin u natija chuqum chiqish kerak deb qaror oldi Alloh. Bu nima? Allohga tavakkul qilmaganlik. Siz sabab qilishimiz mumkin, ammo Alloh uni bermasligi mumkin. Shunga biz
sabablarni qilamiz, Allohga tavakkul qilamiz. Mush tavakkulni qachon qila olamiz? Allohni tunigan vaqtimizda. Masalan, mush rizq masalasida ko'pinchimiz tavakkul qila olmaymiz, qo'rqimiz, ensiraymiz rizqimizdan. Lekin nurg'ulg'an jonliqlar, biz bilmaydigan nurg'ulg'an hasharatlar, jinni normal boqib ketyapti-mi koinotda? Shunga o'xshagan Alloh taoloninki biz Razzaq sifatini tunugan vaqtimizda, ya'ni Allohning koinotni narsalarga rizq berganligidan iborat bu sifatlarni tunugan vaqtimizda bizningki Allohga bo'lgan tavakkulimiz, Allohga bo'lgan bog'lanishimiz texi mustahkam bo'ldi. Bir odam kelib sizga, "Hukam keyningizni men bor. Siz nima ish qilsangiz qilavering" desa, "Turmusam, u qanday ishni qilaman uningga?" Deysizlar shundaqo. Ammo necha million pul odam, yoki necha milliard deyli, pul odam, "Sen nima ish qilsang qila. Ziyon tasangdan tilab bermasin" deysizlar. Ha, madem mana cho'ng odam bu, uning ishini elaysizlar. Dal shunga o'xshash biz Allohga haqiqiy ishinib o'zimizni topshira olishimiz qachon bo'ldi degan vaqtda Allohning buyukligini tunugan vaqtimizda, dunyo va koinotdagi xazinalarning ochqish Allohning qishli ekanligini haqiqiy his qilgan vaqtimizda, Allohning koinotdagi rizq bir sifatini bilish orqali u vaqtda Allohga haqiqiy tavakkul qila olamiz va sabab qilib turibmi unda kelgusimizni andish qilib bu xil qo'rqinchga tushmaymiz. To'rtinchisi, Allohni tunish qarindoshlar. Bizning dunyo qarashimizni o'zgartirdi. Biz dunyoda ba'zi narsalarni cho'ng bilamiz. Mushu dunyoni cho'ng bilamiz, ammo biz Allohni haqiqiy tunigan vaqtimizda, ma dunyo ko'zimizda kichiklab ketadi. Biz Allohni tunimagandan keyin Allohning qishli narsalarni bilmaymiz, Allohning huzurlik narsalarga qiziqmaymiz. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom deydi, "Ma biz cho'ng bilayotgan ma dunyo, ichidagi oltin kumushni o'ylanglar, boy davlatlarni o'ylanglar, harbiy kuchni o'ylanglar, hammasini qo'shanglar. Mushu dunyoning hammasi Allohning nazarida paşının qanıtçılık kımmeti yok deydi. Demek dünyanın kımmeti Allah'ın nazarında şunçilik. Bunda boğalıqı dünyanınki fakat ezilmesi narsa emas. Dünyada ait kıymetli narsalar var. Lekin Allah'ın qishda onun da kıymetli narsalar var ekanligi. Dünyada bizni qiziqtiradigan narsalar var shundaq o. Biz manfaatlanadigan narsalar var. Biz huzur oladigan narsalar var. Bu rost. Lekin Allah'ın huzurudagi narsalar buningdan nechasi ko'p ekanligi. Şu tüpeyle mavi kiçiklep getiklik. Demek biz Allah'ını tunuğa vaktimizde, Allah'ın huzurluk nesini tunuğa vaktimizde dünyanı öz hecmülen küreleyimiz. Şundakla biz Allah'ını tunuğa vaktimizde, yani dünya karşımızını özgertişlendirge, mesela bazılar nurgun neslerini çoğun biliyordu. Biz iman gözümüzden karga vaktimizde, onunçilik çoğun bilip gelmeydi. Hatta hakiki biz Allah'ını tunuğa vaktimizde, kişiler korkan neslerden biz korkmayız. Mesela azı qarab baksanlar, Xitay'dan nurgun devletler korkudu, nurgun kişiler korkudu şundaq o. Uyg'urdan boshqa ko'pincha kishilar qo'rqidi Xitoyda. Vatanni qarab qaradigan bo'lsak, nurg'ulg'an qahramonlarimiz dunyo qo'rqayotgan bu Xitoyga o'zi bir qancha odam turib, hatto yolg'iz turib jang e'lon qilgan, uningga qarshi chiqqan. Hozirgi atalmish qo'shnaqchiligi aqlimizda o'ylasak, jim turish kerak u. Bu qaysi bir kuchiga asoslanib, shunda bir cho'ng bir Xitoyni qarshi qila oldi o. Keyinda shuncha askar bormi uningki? Yo'q. Ajratga qandoq kelaldi? Masalan biz kilamaymiz hozir. Demişqa bizning Allohning tunishimiz tuvallab ketdi. Şu bizim vatandaki qahramonlar, ana şu bütün devletler qo'rqayotgan, şu Xitoyga yolg'iz yoki bir qancha odam bilan jang e'lon qilishning sababi u Allohni tunugan. Bizning keyimizda Alloh va deb Allohni haqiqiy tunugan bo'lg'achqa, bütün dunyo qo'rqayotgan Xitoy kichiklab ketgan. Demak, biz Allohni tunugan vaqtimizda bu qalbimizdagi ümidsizlik o'chidi, umidchilik yanadi va kishilar qo'rqayotgan u zolimlar ko'zimizda kichiklaydi. Chunki Allohning oldida hech narsaga hisobmas, nayt asan Allohga uni halok qilmoq. Bir qancha oyatlari, bir qancha mo'jizalar orqali buni ko'rsatib qo'ydi Alloh taolo. Masalan, su opi deydi hozir. Qani ishlagan texnikasi. Uni oldi bizdan virus deyli. Meni qanday bo'lsin bir virus hammamiz o'yin chiqmas qilyapti. Shu kuchli bo'lgan davlatlarning o'yin chiqmas qilyapti. Bu Allohga bek asan. Alloh bu dunyodagi cho'ng zolimlarni yo'qotish uchun onda cho'ng qurolliga emas, nayt oddiy narsalarni halok qiladi. Buni Qur'on Karimda bayon qilib qo'ydi. Dunyodagi eng cho'ng podshoh bo'lgan Namrudni Alloh taolo nimalar yo'qotdi? Bir paşularni yo'qotdi. Nima uchun shunday desanglar, Alloh o'zining buyukligini his qildirish uchun. Bundan keyin shunday bo'ladi. Lekin biz Allohga bo'lgan tunishimizni yo'qotmay, umidsizlikka tushmagan vaqtimizda bu Allohga nayt asan va shundaqla ana shu vatanimizdagi qahramonlar ana shunda cho'ng zolim kofirlarga jang e'lon qilgandek, Allohning haqiqiy tunigan odam bütün dunyo zolim kofirlar oldiga kelsa-mu, shuningga jang e'lon qila oladi. Chunki u kimga tayangan? Allohga tayangan. Masalan, tarixda Aziz ibn Abdusalom deydigan nayt olimlar sultoni deb atilgan jasur bir olim o'tgan. Shu olim yashagan davrda haqiqatni deydigan olimlar nayt qo'rqinchga chiqib ketgan. Chunki zolimlashib ketgan podshohlar haqni demaydigan shunda bo'lib ketgan. Bu olim ulamolar sulton deb atilishining sababi zolimlarning oldida tik turgan. Masalan, Misrga borgan vaqtida bir qatim sulton Ayyub
Heyit namazida shunda jamining ishkidan kirgan, olimlar bo'lsa ikki saf tortib qo'l bog'lab turgan. Hammasi podsho oldiga kelgan vaqtda egilib salom qilgan. İz ibn Abdusalomning oldiga kelgan vaqtda İz ibn Abdusalom ey Ayyub deb xitob qilgan. Buning atrofidagi olimlar hayron qolgan, chunki podsho Ayyub deb xitob qilmay, ey Ayyub, Alloh taolo men sana Misrning hukmronligini berdim. Falon yerda mundaq bir harom munkar ish bor. Sen uni nima qilib to'smading? Nima qilsan haqqa zulm qilding deb nima deysa deb so'roq qila boshlagan. Uning atrofidagi o'limalar, o'quvchilar qo'qishib ketgan. Hamda o'zini zayi qildi, tugidi degan. Kishilarning oldida bu podsho men qilmadim, u mening dadam vaqtidan bor ekan deb o'zini o'qgandek gap qilgan. Degandan keyin sen qiyomat kuni xuddi mushriklar bu butlarga bizning ota bobolarimizni ibodat qilib ekan deganga o'xshash mush o'zlan borsang Alloh sening o'zingni qabul qilarmi degan vaqtida bu kishilarning huzurida boshqa qilmay shu vaqtda buyruq tushirib bu munkar ishlarni yo'qotgan. Murosim tugagandan keyin olimlar atrofiga yig'ilgan. Bu jasoratga qanday kiraldingiz? Bu podsho siz darg'a o'tishi mumkindi. Nim bo'lib bu jasorat bu jur'at kiraldingiz degan vaqtda Aziz ibn Abdusalom men Allohning azim degan bir sifatini zihnimda hozir qildim. Ya'ni bu podshohni, bu Misr butun koinotni yaratgan Allohning buyukligini zihnimda hozir qilib edim. Ma podshoh ko'zimda mushukchilik kichiklab ketdi degan. Demak, biz Allohning haqiqiy tunigan vaqtimizda o Xitoy kichiklab ketadi. U kuchi ko'zimizda ojizlab ketadi. Agar Allohning haqiqiy tuniya olsak, Allohning buyukligini biz his qila olsak. Ondan boshqa Allah'ını tunuş qarindoshlar bizning qalbimizga huzur beradi. Masalan, bizning ma dunyoda ko'pinchimiz ba'zi qiyinchiliklarga uchraymiz, ba'zilarimiz musibatga uchraymiz, ba'zilarimizga ajoyib sinoqlar keladi. Agar biz Allohni tunmasak, qaqshab o'tib ketamiz. Nima uchun ma'buda keladi? Nima uchun boshqalarga kelmaydi deb. Biz Allohning hakim degan sifatini bilgan vaqtimizda, ya'ni Allohning har ishni hikmat bilan qildiganligi, buni bilgan vaqtimizda Allah Taala ma musibat orqali menga ma'lum bir darsni o'rgatmoqchi o'xshaydi. Ma musibat orqali mening gunohimni afv qilmoqchi o'xshaydi. Ma musibat orqali mening oxiratdagi o'rnimni ko'tarmoqchi o'xshaydi deb har bir narsadan o musibatlarni, o qiyinchilikni bu Allohning menga avatgan bir uchuri deb uni o'qib, undan tegishli darslarni oladi. Ondan boshqa biz yuqori degandek Allohni tunugan vaqtimizda biz Allohning Basir ismini tunusak, Basir degan nima? Davomli kurab turuvchi. Xuddi kameradek. Hozir hammamizning qo'lida telefon bor. Agar beshimizda bir kamera bo'lsa, kunda hozirga o'xshash 5-6 soat telefon ko'ralamidi va hozir ko'rgan narsalarimizni ko'ralamidi. Basir degan gap Alloh har vaqt sizlarni ko'rib turadi degan gap. Xabir degan gap Alloh taolo har vaqt sizning qilganingizdan xabardor degan gap. Biz buni haqiqiy his qilgan vaqtimizda bizning ish harakatimizda ajoyib o'zgarishlar bo'ladi. Ondan boshqa biz Allohni tunugan vaqtimizda Allohni yaxshi ko'ramiz. Biz dahi Allohni yaxshi ko'ramiz deymiz. Ey Allohni tunmaydi qanday yaxshi ko'ramiz? Biz Allohni yaxshi ko'rsimizmi saxta? Bir odamni men meni yaxshi ko'rmadim. Tunamsa tunamayman. Lekin yaxshi ko'rmaysan ama. Ne deysizlar? Tunmagan odamni qanday yaxshi ko'rsa deysiz. Hozirimiz Allohni yaxshi ko'rsa men ha deysizlar. Tushundirmang Allah qanday Allah. Ko'pinchimiz deyolmaymiz. Biz Allohni tunagan vaqtimizda Allohni ota-onamizdan bak yaxshi ko'ramiz. Hozir masalan so'sam, kimni yaxshi ko'rsa deb so'sam. Masalan, Talha kimni yaxshi ko'rsa? Onangmi, dadangmi? Birisini deb baqamayli. Opisini yaxshi ko'rsa. Hammamiz bu oshkor, hammamiz opamizni bak yaxshi ko'ramiz. Ne için apımızı yaxshi ko'ramiz? Kichig'idan tortib apamiz bizni imitganlik uchun, bizga yemək yegizganlik uchun. Bu ishlarning hammasi nima? Yaxshilik, in'om, shafqat. Onamizning bizga sut berganligi, bizga kuyunganligi qarindoshlar. Xuddi bizning kiyimimizni bir odamning yuvib berganligiga o'xshaydi. Masalan, deyapsiz sizga. Bizga bir odam kiyimimizni yuvib bersa, yaxshilik qildimi, yaxshilik qilmadimi? Yaxshilik qildi. Ammo bir odam bizga kiyim bersa-chu, yaxshilik qildi. Qaysi bakrak yaxshilik qildi? Kiyim bergan. Endi bizga anamızın kim berdi? Allah berdi. Endi anamız bizni imitdi deymiz. O sütü kim berdi? Allah berdi. Allah bergen teyasını anamız imitdi. Apımız bizge şefkat kıldı deymiz. Apımız bu şefkatini kim berdi? Allah berdi. Apımızın kılgan yaxşılığı, to'g'ri, haqiqatan yaxshilik qilish uchun hammamiz apamiz bilan yaxshi ko'ramiz. Ammo apamiz qilgan osh yaxshilikning hammasining manbasini Allah. Demak bizga apamizning suyukli bir iloh ekan. Apamizning bizga bo'lgan shafqat qachon boshlandi desak, qusqulik vaqtdan tortib boshlandi, shundaqo. Asraydi. Ama mesela iş güçleri bulab bo'lgandan keyin his qildi. O iş güçleri his qilishdan ilgari bizga kim kuyungan, bizni kim asragan? Apamiz bolam qo'rqamda qatdi deb his qilishdan ilgari bizga kim rizq bergan? Bizni kim asragan? Allah asragan. Apamizning asrashi bizni qachon boshlagan? Hamildor bo'ptimi degandan keyin boshlandi. Shundaqla apamizning asrashimi cheklik, ammo Allohning asrashi-chu. Masalan, apamiz yeydi, uzuqni kim yetkazadi? Demak, apamiz bizga nurg'unlagan yaxshilik qiladi. Apamiz bizga ajoyib kuyunadi, ajoyib yaxshilik qiladi. Lekin bizga Allah
apamızdinmi bek suyumlik, apamızdinmi bek mehribon. Masalan, apamiz bizning chechimizni silasa, qo'shib ketamiz shunda. Og'o, chashni kim berdi? Beshimizni kim berdi? Butun narsalarni Alloh berdi. Bergandan keyin bizga apamiz yaxshilik qildi. Demak, biz Allohning mana shunday inshaalloh bundan keyin dehim ishkilab kiramiz. Haqiqiy tunug'an vaqtimizda, bizga asli haqiqiy yaxshilik qiluvchininki Alloh ekanligini bilamiz. Masalan, bir inson kasalab qoldi hozir. Do'rsatchada tepilmadi, ammo bir odamda bor ekan, endi bu odamga qimmat sotamu deb ansirsanglar, u odam qanday qilsa o do'rini haqsiz berdi. Mesela rak kesili deyli, hazır doğrusu yok o dünyada yaman süpet türününki. Eğer bir hazır dünyada bir adam rak kesilinki doğrusunu tepip ezem verse veya ki haksız takatsa, o adam belki dünyada en şefkatlik, en yaxşı adam deb süpetleşi mümkün. Ama bizim bedenimizde her vakit hücreler biz his qilib his qilmay rak karşı hareket kılıdı. Allah Teala nima uchun ba'zan rakib qo'ydi bilamsizlar? Bendem, eğer men seni qovdimasam, sen ham o'shanda rak kesilib qatding. Ko'rdingmi o insonni deb bizga Alloh bizni qovdimasa, rak kesilib ulab qatqanligimizni bildirish uchun Alloh taolo ma'lum kishilarni rak kesilib qiladi. O odamga shu tufayli nurg'un ajrni beradi, lekin bizga shu orqali dars beradi. Qaysinglar bir o'zinglarni rak kesilib qolmaslik uchun dori qilib tursizlar har kunsa, qilmaymiz. Har vaqt inson rak kesilib qolishi mumkin. Lekin buni Alloh hujaylar orqali, shuning qarshi turadigan ilmlar orqali bizni saqlab turadi, bizga davomli shifolik qilib turadi. Asli insonga davomli kasallab qoladi. Ammo Alloh taolo bizga davomli shifolik qilib turadi. Ma'lum odamning kasal bo'lib qolishi inson asli ashunda kasal bo'lib qoladi. Sizlarga men shifolik beryapman deb Alloh o'zining bir shifo sifatini ko'rsatish uchun ba'zilarni kasal qiladi. An kungi uchun Alloh ekanligini bilgan vaqtimizda bizga to'xtamay kunayotgan, bizni saq tutayotgan kishining Alloh ekanligini bilgan vaqtimizda Allohni so'ymay tura olamizmi? Asla. Bizningki onimizga bo'lgan shafqatimiz uni bizga kunishidan kelgan. Biz Allah'ın günü iş kılsak, hakikaten Allah'ını yaxşı görüp kalamiz. Hazırlıkta emas. Hazırlıkta biz Allah'ını yaxşı görmemiz deyimiz, saxta bizni yaxşı görüşümüz. Allah'ını tunuğa vaxtımız, ondaki o hakiki vaxtda Allah'ınki söygüsünü özümüzde hasıl kılalayımız. Demek kardeşler, Allah'ını tunuş, yani Esmaül Husna iman. Allah'ını tunuş, bəxit ve huzur. Allah'ını tunuş, emel ibadet. Allah'ını tunuş, takvadarlık. Allah'ını tunuş, ümitvarlık. Allah'ını tunuş haqiqiy bir müminni mümin qiladigan eng muhim omillarning birisi. Shunga biz inshaalloh bundan keyin Asmaul Husna darsini qilish orqali iymonimizni Qur'on sifatlagan o'lchamga yetkazishga tirishimiz. Shundaqla bu Asmaul Husnaningki ulug' bo'lganligi uchun Alloh taolo Qur'on Karimda deydi: "Valillahil asmaul husna fad'uhu biha." Allohning go'zal ismlari va o go'zal ismlarini Allohga duo qilinglar deydi. Dikkat qilinglar. Allohning go'zal ismlari va u ismlar bilan duo qilinglar deydi. Nima uchun? Sizlar Allohni tunib duo qilinglar demoqchi. Allohni tunib duo qilsanglar, haqiqiy ishonch bilan duo qila olasizlar. Masalan, Allohdan rizq tilaymiz, shundaqo. Allohninki hech qanday harakat qilmasimi rizq berayotgan qushlarni bilsak, ya'ni rizq sifatini tushunsak, ya'ni Allohning rizq tarafini bilsak, o vaqtda Allohdan rizq tilasak, boshqacha tilaymiz. Allohning bizga davomli shifolik berayotganligidan iborat bu sifatini bilsak, uni bilan tilasak, o vakitte biz Allah'tan başka şey dileyemeyiz. Şunun için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Velillahil esmaul husna." Allah'ın güzel isimleri var. Onunla dua kılınlar. Yani Allah'ını tutup dua kılınlar deydi. Çünkü Allah Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam "İnne lillahi tis'aten ve tis'ine mi'eten illa vahide." Allah'ın 99 ismi var. "Ve men ahsaha dakhalal cennet." Qandak adam onu hasıl kılsa cennet girer deydi. Onu vas yadılsa emas, hasıl kılsa. Hasıl kılışken kadar oldu Allah'ın isimlerini biliş, düşünüş ve onunla ahlak kılınış ve onun talep takazası boyunca amel kılış ve dua kılış. Şuna bizden Esmaül Husna dersinden aldığan derslerimiz ne buldu o desenler? Birinciden manasını bilimiz, onu his kılımız, aydınlaştırımız, ondan sonra onunla dua kılımız. Şundakla Allah'ın isim ve sıfatlarıyla ahlak kılımız. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın bir acizlik bir hadisi var. "Tehallaqu bi ahlaqillah." Allah'ın ahlaklarıyla deydi. Mesela Allah Teala Rahim sıfatı var. Allah'ın şefkat sıfatı var. Biz onu bilgenden qanday qilamiz? Allohning Rahim, shafqat ekanligini his qilish bilan birga atrofimizdagilarga shafqat qilamiz. Rahimdil bo'lamiz. Shundaqla Allohning ba'zi sifatlari bor, uning ziddi bilan axloq qilamiz. Ya'ni Allohning sifati bilan ya o'zi bilan axloq qilamiz, ya ziddi bilan. Masalan, Allohningki kabir yoki mutaal, haqiqiy buyuklikka loyiq zot deydigan bir sifati bor. Uning ziddi bilan axloq qilamiz, ya'ni kamtarlik qilamiz. Allohning buyukligini his qilsak, biz kamtar bo'lamiz. Allohning xalq degan sifatini bilgan vaqtimizda biz haqiqiy maxluq qilamiz, o'zimizning maxluqligini his qilamiz. Demek biz Allah'ın isminin sübutini ügünümüz, andayken onun özü bilen veya ki zid bilen
axloqlanamiz. Masalan, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın sahabeleri içinde bir sahabe vardı. Daim namaz okusa, sure okuyup bulab, onun kendine Kul Huvallahu Ehad'ını okuydu. Ve sahabeler bunu Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a şikayet kıldı. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam, "Surab bakın, nime için aşında kıldı ki?" deydi. Bu sahabe, "Li'enneha sıfatur Rahman." Çünkü Kul Huvallahu Ehad Allah'ın sıfatı var. "Fa ana uhibbu an aqra'a biha." Men o Allah'ın sıfatı bilen okuşunu yaxşı görmeye diye vakitte Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam, "Akhbiruhu annallaha yuhibbuhu." deb qo'yinglar. Uni Alloh yaxshi ko'radi degan. Rahman Ta'alaning sifati va deb namozga qo'shganlik tufayli Alloh Taala uni yaxshi ko'radi dedi. Demak, biz Asmaul Husnani bilsak va Allohning sifatlariga shunday ahamiyat bersak, Alloh bizni qanday qiladi ekan? Yaxshi ko'radi ekan. Inshaalloh biz bundan keyingi darsimizda Allohningki Alloh degan ism sifatini boshlab, har darsimizda bir va yoki munosabat bo'lib qolsa, ikki ism sifatini bilganimizcha, his qilganimizcha his qilishga tirishimiz. Alloh taolo bizni hammamizni o'zining ismi sifatini tunib, iymoni u Allohning ismi sifatlarini yiltiz tatgan kishilarning qatoridan qilsin. Shundaqla Alloh subhanahu va taolo ana shu yiltiz tatgan iymonlarimizni amaldan iborat bizga meva belgilarini nasib qilsin Alloh subhanahu va taolo. Shundaqla Alloh taolo bizga shundaq bir iymon ato qilsinki, u iymonimiz to'liq ishonchga to'lgan, xuduksirmaydigan, dunyoga jang e'lon qila oladigan haqiqiy ishonchni Alloh taolo hammamizga Alloh taolo ato qilsin.